Innovatsiyaga kiritdikda, ustaxonamiz innovatsiya, yangi texnologiyalar olib keldik. Assalomu alaykum, do'stlar. Alvido, yoshligim. Biz диско-правка bu. Ana shu bilan dunyo ishini qilaylikda. Ko'rinmay ketganing ancha bo'ldi deydi-ku. Mana shu Qulshoda aytayotgan joyga keldim mana. Yangi texnologiyalar bilan keldik. Nasib bo'lsa, bularni hozir bir ishga tushirib olsak, hamma joyini yig'ib, xizmatlar bo'lsa, kelaverasiz lekin. Разбортировка, балансировка, удар dan лазерный si bu. Xato qilmay 00 gacha ko'rsatib beradi. Yosh bacham ishlatib bilagan buni. Eng qizig'i диско-правка. Диско-правка ni olib keldik. Gidravlika silindrlari bor buni. Pastdan ko'taradigan, tepadan bosadigan. Ishga tushiramiz hozir, bir joylashib olaylik. Hamma joy бардак hozir. Xonamiz kichkina, joylashtirishga qiyin bo'lyapti. 2 kundan beri ishimiz ana shu установка o'rnatish. Bir ish qilyapmiz. Evet, поддержка beringlar, поддержка. Xizmatlarni desa, chiroyli qilib beramiz endi. Заводской stanoklar bilan ishlaymiz.